19 март күні Алмалық көн металлургия комбинаты мыс ертіш заводы жамасы хам. Ана шундай хайрли амалге қол ұрышты. Ота она михрдан махрум болген бука михрбоник уйге озық оқатлардан ибарат байрам тухфасы жонатылды. Бу ілк бара қылынеоткен изголик емас. Алмалық көн металлургия комбинаты корхона ва бөлінмаларының азали ан-анасыге айланып үлгірген бу кәбі тадбырлар михрге мұқтач қалыпларыны абад қылышке, көңліні көтарышке қаратып келінады. Navruz olam, Navruz bayrami. Xohlardimki, tilardimki, har bir xonadonga shukuh, oliy darajadagi kayfiyatlarni olib kirishini. Bayram munosabati bilan Olmaliq kon metallurgiya kombinati, mis ertish zavodi va barcha korxonalari bayram arafasida nafaqadagi pensionerlarni, urush qatnashchilari, front ortidagi qatnashchilari hammasini bayram bilan xonadonlarga borib tabrikladi. Karantin bo'lishiga qaramay, mis ertish zavodi Bokadagi mehribonlik uyidagi vollarga, farz jajji bolajonlarimizga bayram kayfiyatini ulashish maqsadida oziq-ovqatlar olib borildi. Fursatdan foydalanib, butun boshli xalqimizni, katta bir jamoamizni, Olmaliq kon metallurgiya kombinati xodimlarini Navruz olam bilan, shunday bayram bilan tabriklashga ijozat berasizlar. Hammalaringga sog'lik salomatlik ulkan ishlaringda zafarlar tilab qolamiz. Ayni kunlarda mamlakatimizda koronavirus oqibatida e'lon qilingan karantin sababli mis ertish zavodi fidoilari turli mahsulotlardan iborat bayram sovg'alarini avtoulovlarga joylashdi. Boka mehribonlik uyida tarbiyalanuvchi bolajonlarga Navruz dasturxoni uchun yuborilgan oziq-ovqatlar jamlanmasidan iborat sovg'alar jajji qalblarni shod etishi shubhasiz.